Sevgen dil, u gohida chorasiz, hijronga taslim bo'lgandek bo'ladi. Lekin yurakda miltillagan umid uni muhabbat maydonida g'olib bo'lishga unday beradi, unday beradi. Butun kirmoqchiman tushingizga men. Yo'q demang, o'tinchim qilmang e'tiroz. Hech yo'qsa bo'layin bo'yningizda men. Iltimos qaytamang. Uyg'onmang biroz. Bu kun yurmoqchiman hushingizda men. Olib aqlingizni devona aylab. Nahot xayolingiz bo'lsa shuncha keng. Keling, hayolingiz qirg'og'i bo'ylab. Mudam qolmoqchiman ko'nglingizda men. Muhabbat qasri ham nurga to'ladi. Qabul qilolsangiz dunyodagi eng baxtiyor bo'lardi.